Assalomu alaykum, Scootruz kanali muxlislari, hurmatli obunachilar. Hozirgi obzorimizda Scootruz'da bor skuterlarni imkon boricha obzor qilib beramiz. Videoda oxirigacha ko'rsalaring, kamchiliklar bo'lsa kommentariyaga fikr bildirib qo'yasizlar. Zakaz Telegram orqali qabul qilinadi. Adresimiz Marg'ilonda. Hozir dizel skuterlarni, go'shtli joylarni obzor qilib beramiz. Dizel skuter 10 xildan ortiq modellarimiz mavjud. 800 dollardan 3300 dollargacha bor. 3300 dollarlik sport bike 400 kubali bo'ladi. 100 ga 5,5 litr rasxod tegdi. Maksimal tezligi 180 tashkil qiladi. Undan keyingilari yangi model, bular ham toza fermerli zavod ishi 165 kubali bo'ladi. Motorlari 100 ga atiga 3 litr rasxod tegdi. Maksimal tezligi 110. Undan tashqari bunisi ham xo'p, 165 kubali, bu ham 100 ga 3 litr rasxod tegdi. Toza fermerli Xitoy ishi zavod. Buning narxi 1150 dollar hamda 1150 dollar. Bundan tashqari yangilangan tank model skuterimiz. Tank skuterlari qotil do'stlar. Bu skuterimizda 150 kubik motor joylashgan. Bu skuterimiz yurganda oyoqdagi g'ing'illaydi, bitolla. Hozir prosta bu kamera orqasidan ko'rsatib bo'lmaydi. Kesalaring ular chiqchiq tushuntiraman. Bundan keyin mana bunaqa skuterlarimiz bor. Bularda narxi 1250 dollar. Ikki xil shartlar mavjud. Hamda 800 dollar 150 kubaliklari. Bundan tashqari bunisi bor 900 dollar, bunisi bor 800 dollar. Bundan keyin cho'nta skuterlarimiz 290 dollar hamda 250 dollar. 250 dollar skuterimizda 2 martali akkumulyatordan 4ta joylashgan, yurish masofasi 40 kilometrdan 60 km tashkil qiladi. Masofadan boshqarish pult va kalitlar mavjud. Bizda sotilgan barcha skuterlarda O'zbekiston bo'yicha dastavkalari mavjud. Mutlaqo pulli. Bundan tashqari achchiq ko'zli skuterimiz 350 dollar. Bitta yo'l tanlama skuterlarimiz bor 350 dollar hamda 360 dollar tashkil qilyapti. Bundan tashqari Tesla Avalon'niki NFC kartalari bor, kolonkalari bor, projektorlari bor, televizor pastakalari bor. Bu skuterimiz narxi 350 dollar. Hamda bunaqangisi ham 350 dollar, hamda Tesla'larimiz 360 dollar. Hamda bunaqa Tesla'larimiz 340 dollardan. Mana bunaqa 16 skuterlar 280 dollar. Bugali skuterlarimiz 800 dollar. Chaka skuterlarimiz 250 dollar. Tesla skuterlarimiz 450 dollardan. Hamda veloskuterlarimiz mavjud 300 dollardan 400 dollargacha bemalol ko'rib o'tasizlar. Nexia skuterlarimiz 350 dollardan, Bugalilarimiz 600 dollar, Maurus bor 550 dollar hamda bu orqasi bachoy skuterimiz kishi sig'a oladi. Bu skuterimizning narxi esa 370 dollar tashkil qilyapti. Bugali skuterimiz yangilangan modeli 700 dollar. 32 akkumulyatordan 6 joylashgan, balon diametri 12 kg bo'ladi. Kolonkalari bor, masofadan boshqarish pulti va kalitlari ham mavjud. Maksimal tezligi 70 tashkil qiladi. 1500 sali motor miya. Yurish masofasi 70 dan 120 km yuradi. Xullas, undan tashqari velosipedlarimiz hamda skuterlarga zapchaslar bor. Invalidskiy skuterlarimiz 550 dollardan 650 dollargacha bor. Hamda 200 kilo murabbiy ko'tara oladigan sig'imli ularimiz 700 dollardan 900 dollargacha bor. Ko'rdingizmi? Hamda 500 kiloli yarim kabinkali murabbiylarimiz esa 1250 dollar. Golf karlarimiz 1000 dollardan. Mana bunaqa yarim kabinkali murabbiylarimiz 1250 dollar. Hamda bunaqa kabinkali 900 dollar. Mana bunaqalari ham 900 dollar. Golf karlarimiz 1250 dollar. Bunaqa bonus keldi 1100 dollar 1000 dollarga baraka qilib yuboramiz hamda samosval 1500 dollar hozirgilar skuter esa 800 dollar tashkil qilyapti. Velosipedlarimiz 400 dollardan 1 million 200 minggacha mavjud. Biz bemalol skuterdan haydashimiz mumkin, ishlarni xudo xohlasa bitirib beramiz. Bizda sotilgan hamma skuterlar zapchaslari o'zimizda mavjud.